Shahar markazidan 3 xonali kvartira so'raganlar uchun 80 kvadratli kvartiramiz sotiladi. Ushbu kvartiramiz vokzalda Beylerbey restoranini yonidan kirganda joylashgan. Xo'p, studiya formatida qilingan ushbu kvartiramizni ko'rishingiz mumkin. Ikkita санузел lari mavjud. Xo'p, birinchi xonamizni ko'radigan bo'lsa, xonamiz mana remontlari yevro remont holatda tayyorlab qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin. Ikkita konditsioner, televizor, barcha mebel, texnika jihozlari bilan ushbu kvartiramiz sotiladi. Ikkinchi спальня mizni ko'radigan bo'lsa, mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda ham konditsionerlari bor. Xo'p, mana bu yerga alohida o'zini shkaflarini qoldirib ketishgan. Санузел imizni ko'radigan bo'lsa, санузел larimiz ham zo'r holatda. Kvartiramizni remontlarida, xudo xohlasa, umuman muammo yo'q. Yangi kvartira. Ushbu kvartiramizda domofonlari ham mavjud, xudo xohlasa, barcha mebel jihozlari bilan ushbu kvartiramiz sotiladi. Albatta, sizlarga oshxonasini alohida ko'rsatib o'tishim kerak. Oshxonasi alohida планировка qilingan. Oshxonasini ko'rishingiz mumkin. Kenggina, barcha mebel jihozlari bor, kirmashina, вытяжка, barcha jihozlari bor. Ushbu kvartiramiz 5 etajli, 5-etajda joylashgan. Gaz, suv, свет lardan, xudo xohlasa, umuman muammo yo'q. Hujjatlari joyida. Xo'p, narxi kelishuv asosida. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol savdolashishingiz mumkin. Xudo xohlasa, chiroyli narxlarda qilib berishadi.